O'zbekistondan bugungi maxsus dasturimiz Afg'oniston fuqarolariga ta'lim beruvchi dargohdan. 4 yildirki qo'shni davlat yoshlarini o'qitadi. Xudosi bugun erta yana shu haftalar bolalarimiz kelishi kutilmoqda. Men talabalar kamayishi mumkinmi? Yo'q, navbat ko'paya. Xudo xolasa, chunki Afg'oniston davlatiga bugungi kunda kadrlarga bo'lgan ehtiyoj domlalar asosan o'zbekistonlik mutaxassislar. Bizda 100% O'zbekistonda o'qituvchilar dars o'tadi, masalan, o'zbek tilida gapiradi. Noyabr oyining boshi. Talabalar ta'tilda. Markazda yangi o'quv yili hali boshlanmagan. Afsuski, yoshlarni ko'rmadik, ammo muassasani uning rahbari bilan aylanib chiqdik. Qarib 3 million aholiga ega Surxondaryo viloyatidamiz. Afg'oniston bilan chegaradosh Termiz ma'muriy markazda 180 mingga yaqin odam yashaydi. Shaharda o'nlab o'rta va oliy ta'lim maskanlari bor. Ular qatorida afg'onlar uchun maxsus dargoh ham shahar faxri. Avvalambor markazga xush kelibsizlar. Ushbu markaz Afg'oniston fuqarolar o'qish ta'lim markazi muhtaram yurtboshimiz Shavkat Miromonovichimiz tashabbuslari bilan 2017 yilda tashkil etildi. Bu markazda bugungi kunda 96 nafar o'zbek tili adabiyot yo'nalishi bo'yicha Afg'oniston Islom Respublikasi 8 ta viloyatidan talabalar kelib, ta'lim olib, diplomlarini olib, bugun Afg'oniston Islom Respublikasida o'z faoliyatlarini davom ettirmoqda. Shu jumladan shu o'qigan bolalarimizdan 8 nafari Termiz davlat universitetida, Turkiya davlatida magistraturada, ya'ni o'zbek tili adabiyot yo'nalishini magistraturasida ham ta'lim olmoqda. Bugungi markaz nafaqat o'zbek tili adabiyot, balki temir yo'l yo'nalishi, qishloq xo'jalik yo'nalishi, tibbiyot sohasi va qisqa muddatli tayyorlov kurslariga ixtisoslashtirilgan markaz hisoblanadi. Qanday tanlaysiz talabalarni bu yerga? Afg'oniston Islom Respublikasining Oliy ta'lim vazirligi temir yo'l, ya'ni transport vazirligini ular tanlov qilib, tanlab bizga jo'natadi. Shartnoma, ya'ni memorandumga asosan 50% Afg'oniston, 50% O'zbekiston to'lov shartnomasini to'lab, bularni o'qitamiz. Ya'ni talabalar umuman bir so'm ham to'lamaydi, ya'ni bepul kelib o'qiydi, 3 mahal ovqati, yotoqxonasi, ta'lim olishi va amaliyotlarga borishi va qo'shimcha to'garaklar boshqalarga qatnash natijasida malakali mutaxassis bo'lib chiqib ketadi. Va Afg'onistonda bo'lgan siyosiy o'zgarishlar hozir aytishyapti, o'zingiz ham aytyapsiz. Sizning faoliyatingizga ta'sir qilmadi? Yo'q, yaqinda bo'lib o'tirgan qisqa muddatli uchrashuvda ham biz o'sha hukumat vakillariga alohida e'tirof masala qo'yilib, gaplashilganimizda shu narsaga aniqlik kiritildiki, Afg'oniston Islom Respublikasini yangi, masalan, Afg'oniston hukumatini vakillari ham bu markazga talab olayotgan, hozir bizda 145 nafar talabalarimiz ta'lim olish kerak edi. Ular yaqin kunlarda keladi va keyingi yangi ularga kerakli bo'lgan mutaxassislar bo'yicha ham qo'shimcha ta'lim berishga ular majburiyat bilan yuborishga qaror qilib olindi. Ya'ni Kobulda kim rahbar bo'lishidan qat'iy nazar bu maskanni qadrlashyapti. Albatta, bu markaz endi xabaringiz bor, Afg'oniston fuqarolarini o'qitish ta'lim markazi. Afg'oniston hukumatiga ehtiyoj talabdan kelib chiqqan holda faqat Afg'oniston fuqarolarini o'qitib beriladi.
Endi mana talabalar xavf oldi, vatanida bo'layotgan voqealardan xavotirda tashdi bo'lsa kerak, ularga ham ta'sir qilayotgandir. Endi ayrim hollarda bo'ladi, lekin bizda mana internet, optik tola, barcha aloqalar, imkoniyatlar, sharoitlar yaratilgan har kuni bemalol oilasi bilan gaplashib turadi. Keyin bularga multipar viza qilib berganmiz, bemalol Afg'oniston Islom Respublikasi yoki Afg'oniston davlatiga bemalol borib kelish imkoniyatlari bo'ladi. Ya'ni bu borada ham bu borib kelishda imkoniyat kerak bo'lsa, ularni ota-onalar kelib ko'rib ham ketadi. Shuning imkoniyatlari ham bor. Avgust oyidan beri ham davom etyaptimi shu narsa? Yo'q, bular hozir bizda talabalar ta'lim olmayapti. Noyabr oyigacha bolalarimiz kelib ketib turgan sharoit imkoniyatlarimiz yo'q. Nima uchun hozir darslar yo'q? Bizda hozir mana hukumat almashuvi bo'ldi ularda. O'sha hukumat almashuvi nuqtai nazardan orada bir 2 oylik to'xtash imkoniyati bo'ldi. Xudosi bugun erta yana shu haftalar bolalarimiz kelishi kutib turibmiz. Endi talabalar kamayishi mumkinmi shuning? Yo'q, naborot ko'paya. Xudo xolasa, chunki Afg'oniston davlatiga bugungi kunda kadrlarga bo'lgan ehtiyoj qo'shimcha ravishda bu markaz ulardagi fuqarolar uchun imtiyozli markaz hisoblangan holda talabalar ko'proq yetadi degan umiddaman. Qizlar va o'g'il bolalar orasida bugun bizda bilasizmi, shu Afg'oniston davlatidan kelib o'qiyotgan talabalarimizni 33% qizlar tashkil qiladi. Ya'ni 20 ta viloyatdan kelib o'qiydi, 6 ta millat vakillari. Pushtunlar bor, Hazaralar bor, O'zbeklar bor, Tojiklar, Turkmanlar, hatto Tatar millatiga mansub bo'lgan bolalar o'qiydi. Bularning orasida unaqa bir-biriga ortiqcha harakat, ortiqcha nifoq unaqa narsa yo'q. Naborot, bir-biri bilan ahil, do'st, qo'shimcha imkoniyatlar uchun sharoitlar berdagi ustozlar ularga amaliy yordam berib turadi. Domlalar asosan o'zbekistonlik mutaxassislar. Bizda 100% O'zbekistonda o'qituvchilar dars o'tadi. Masalan, O'zbek tili adabiyot universitetini professor o'qituvchilari model tizimi asosida har bir model tugatib davom etib ketadi. Transport, Toshkent davlat transport universiteti temir yo'l yo'nalishimizdagi talabalarga dars beradi. Asosan Toshkentdan yetakchi vuzlardan kelib domlalar dars o'tib ketadi. Shu 96 ta bitirgan talaba yoshlarimizning 8 tasi magistraturada, hatto O'zbekistonda, 2 tasi Turkiyada, 6 tasi O'zbekistonda. Shu bitirgan magistrlarimizning 2 tasi bugun mana Termiz davlat universitetida o'qituvchi bo'lib qoldi. O'zbek tili adabiyot yo'nalishida, o'zbek tilshunosligi yo'nalishida o'qituvchi ham bo'lib qoldi. O'sha bitirgan shogirdlar bilan bog'lanib, muloqotga chiqamiz, gaplashayotgan vaqtimizda ular hozir hattoki maktab direktori, maktabda nafaqat o'qituvchi, balkim yetakchi mutaxassis sifatida ham faoliyat ko'rsatyapti. Endi mana shunday ta'lim markazini yuritayotgan mutaxassis sifatida har holda qo'shni davlatdagi deylik yosh avlod taqdiriga befarq bo'lmagan bir inson sifatida siz o'zingiz qanchalik xavotirdasiz u yerdagi mana shu o'zgarishlardan? Chunki hozir ham Afg'oniston deganda asosan xavotir tilga olinadi-da. Siz mana qo'shni bir necha kilometr narida Balx viloyati, to'g'rimi? Yaqin Afg'oniston juda ham bu yerda. Endi bilasizmi, biz bolalar bilan gaplashamiz, u bolalarda umuman xavotir ham yo'q, hayajon ham yo'q, imkoniyat ham yo'q. Masalan, bular siyosiy nuqtai nazardan ta'lim olayotgani yo'q. Asosan mutaxassis bo'lib o'qiydigan bolalarimiz bo'ladi. Keyin bularga asosan ishga borib keladi yoki o'qish bilan ta'limni shug'ullanadi. Endi menimcha Afg'oniston davlati ham kelajakda xudo xolasa juda iqtisodiyotini ko'taradigan, sanoatini ko'taradigan yoki ta'lim, fan, boshqani ko'tarish kerak bo'ladigan asosiy mutaxassis tayyorlab berishni bosh maqsad qilgan, shu bo'yicha harakat qilyapmiz. Yana bir narsa aytish kerak, bugun o'sha markazda ta'lim olayotgan talabalar O'zbekiston oliy ta'lim tizimidagi talabalarga yaratilgan imkoniyat sharoitlardan to'g'ri foydalanyapti. Nafaqat viloyatdagi oliy ta'lim muassasalari o'rtasida, balkim respublika oliy ta'lim muassasalari o'rtasida ham ko'rik tanlovlarga qatnashish huquqi bor, imkoniyatlari bor. Bular hozir mana Boysun bahori, Nurli navolar yoki Qo'qon festivali yoki Toshkentda o'tkazilgan xalqaro konferensiya, Buxoroda o'tkazilgan xalqaro konferensiya, ilmiy nazar konferensiyalarga ham bolalarimiz ishtirok etib, o'zini nimaga qodir ekanligi, qanday bilimga ega ekanligini isbotda ko'rsatish uchun harakat qilyapti. O'quv binomiz o'zi mana hozir kirib turibmiz, mana birinchi qavatda, bu yerda hozir kutubxonamiz bor, tepada faol zali, bu yerda oshxona, bu yerda katta futbol maydoni, 500 odam birdan tomosha qilib o'tirish imkoniyatlari. Temir yo'l, avtomobil yo'llari yoki video konferensiya sport zali. Jami 750 nafar bor. Xudo xolasa, yangi hukumatning nozish masalasi yaqinda kelgan munosabat bo'lganda bizga kerak, bizga yordam beringlar.
jahon tillari sharhshunoslik institutida texnik universitetlardan ustozlarni chaqirib, alohida fan o'qituvchilardan foydalanamiz. Keyin mana bu yerda darsdan tashqari maxsus fan to'garaklarimiz bor. Voleybol, sport to'garaklarimiz, 10 ta sport to'garaklari, keyin badiiy adabiyot to'garaklari, keyin texnik ijodiy to'garaklarimiz. Hatto sartaroshxonadan tortib, tikuvchilikgacha qilib qo'yganmiz. Sababi ertaga o'sha bola o'qiganda keyin qo'shimcha qo'liga bitta hunar olib ketsin. Faqat o'qish bilan cheklanib qolmasin degan maqsad qo'yganmiz. Bugungi kunda 5700 ta qo'l yozma kitobimiz bor. Biz hozir 4 ta yo'nalishda bolalar o'qiydi. Har bir talaba uchun bir donadan qo'lida oladigan kitob yetadi. Qo'shimcha 50 000 ta elektron bazamiz bor. Bu yerda bizda arab alifbosida dari, fors, ingliz, kiril, rus alifbosida, keyin latin alifbosida va nemisda 7 ta tilda kitoblarimiz mavjud. Keyin bitta narsani aytishimiz kerak. Hozir bolalarimiz Navoiyga bu mana Muhtaram prezidentimizni oxirgi chiqargan kitoblari Harakatlar strategiyasi yangi O'zbekiston istiqbolli yoshlari alohida g'oyalari, fikrlari. Bular hozir shu kitoblarni dari tiliga tarjima qilishda ham harakat qilinadi. Tarjima qilishdan maqsad ertaga bu g'oya fikrlarni Afg'oniston hukumatiga, ta'limiga ham singdiraman degan loyiha bor. Bu yerda Hazrat Alisher Navoiy bobomizni tilshunoslikka tegishli bo'lgan barcha asarlarini olamiz. Mana bu 5 tomlik asarni Navoiy viloyat hokimi o'tgan yili Alisher Navoiyning tug'ilgan kuniga bizdan 35 ta talabamizni chaqirdi. Chaqirish natijasida har birta bolaning qo'liga 5 tadan tomni bepul sovg'a qildi. Bular borib Navoiyning g'azallari, ruboiylari va mashoyixlarini yerda borib, chiroyli qilib aytib berib, ham ziyorat qilib keldi, ham tadbirda qatnashib keldi, ham har birta bolaning qo'liga bittadan kitob sovg'a qilib keldi. O'zbekiston musulmonlar idorasi, Islom akademiyasining olimlari tomonidan chiqarilgan kitoblar. Bu yangi jurnallar, har oy sonda keladigan o'zbek tili adabiyot jurnallari. Navoiyga mana bu o'zbek tili milliy bayram kuni. Bizda 21 oktyabr o'zbek tili bayram kuni bo'lsa, ularda 21. Shu asarda mana shu qarang, bolalarimiz talabalarimiz ham qatnashgan. Bu yerda asosan afg'onni tilshunoslik bilan shug'ullanadigan odamlar bo'lsa, mana bu yerda lotin alifbosi yozgan 17 ta bizning talabalarimiz, bitiruvchilarimiz o'sha konferensiyalarda qatnashgan. Maqolalari, ilmiy maqolalari. Bu yerda Amir Temur bobomizni mana Go'ra Amir maqbarasi, qo'shimcha mana Hazrat Alisher Navoiyni mana maqbaralari Hirotdagi maqbaralar. Shu o'zbek tilini rivojlanishiga hissa qo'shgan Zahiriddin Muhammad Bobur, Hazrat Alisher Navoiy yoki mana Bobur bobomizning sulolalari qilgan Toj Mahal, shularni ham alohida ko'rsatib beryapti. Maqsad shu o'zbek tilini rivojlantirishga xizmat qo'shgan hodidlarni ham alohida ochishga yordam bergan. Endi mana pushta alifbosidagi kitoblar, bu dari alifbosidagi kitoblar. Biz bilamizki, Afg'oniston davlatida, ya'ni 34 ta viloyat bor. 34 ta viloyatda bizda ta'lim olayotgan 20 ta viloyatdan talabalar ta'lim oladi. O'sha 20 ta viloyatning talabalaridan pushtun millatiga mansub, Hazora millatiga mansub, tojikka mansub, o'zbek, turkman va tatar millatiga mansub fuqarolar kelib ta'lim oladi. O'sha bizda birinchi boshqa millat vakillari o'zbek tilini o'rganish darajasi uchun qisqa muddatli o'zbek tili kursini tashkil qilamiz. Temir yo'l yo'nalishimiz ular tanlovi shunaqa bo'lgan, rus tilini o'rganamiz. Rus tilini kursini qilib, rus tilida keyin davom etib ketadi. Shuning uchun ularni tanlovidan ham kelib chiqamiz. 3 oylik, 6 oylik qisqa muddatli kurs tashkil qilamiz va shundan keyin o'qishni davom ettirib ketamiz. Mana hozir ko'plab Afg'onistondagi o'zbeklar, ayniqsa mana shu turkiy xalqlarning vakillari Taliban keldi, bizni yozishyapti, endi bu yog'iga tilimiz chetga suriladi, bizning teleradio dasturlarimizni bekor qilishyapti, bu yog'i endi Afg'oniston pashtunlashadi degan bir vahima bordi hozir. Talabalaringiz orasida bu qanchalik sezilar? Mana shunday xavotir bormi ularda? Yo, masalan, markazda bir 60% o'zbek tili adabiyot o'qiyapti. Unday savollarni agar bo'lganda biz bolalardan boshqacharoq sezish imkoniyatimiz bo'ladi. Lekin bular undan tashqari o'sha fors tilini yaxshi biladi. Pushtu tilini ham biladi.
o'zbek tilini ham biladi. Bir millatni bilishingdan oldin uni tilini bil degan maqol bekorga aytilmaganda. Bu yerda unaqa hali sezilarli darajadagi talabalar orasidagi mushohadani biz eshitganimiz yo'q. Lekin har qanday vaziyat bo'lgan taqdirda ham masalan Afg'oniston davlatida o'zbek tilini rivojlantirish yoki o'zbek tilida qo'shimcha pushtun tilini ham rivojlantirish. Bu yerda asosiy maqsad Afg'oniston davlatini rivojlantirish masalasi ketadi. Shuning uchun menimcha bu yerda hech qanaqa qo'rqadigan talabalar tomonidan shunaqa bo'larkan degan savolni biz eshitganmiz. Tashqi ishlar vazirligida diplomatlar bilan gaplashganimizda ular aytishdiki, bizning Afg'onistonda biz Taliban bilan emas, Afg'oniston xalqi bilan, Afg'oniston davlati bilan ishlayapmiz. Biz ajratmaymiz deb. Lekin afg'onlar bilan gaplashsangiz, ular baribir hamma narsaga etnik nuqtai nazar bilan qarashadi. Ya'ni bu shunday jamiyat, ko'p narsa baribir etnik siyosatga borib taqaladi. Siz mana aytyapsiz 20 viloyatdan kelishadi deb. Har holda oson bo'lmasa kerak bu yerda pedagoglarga ham sizga aynan shuni deylik chetlab o'tish yoki milliy birdamlikka o'rgatish ularni to'g'ri. Bilasizmi, biz siz ham bilasiz, hamma biladi, O'zbekistonda 136 dan ortiq millat vakili bor. Ya'ni O'zbekiston pasportini fuqarosi, O'zbekiston fuqarosi. Unda turkman ham bo'lishi mumkin, koreys ham bo'lishi mumkin, arman ham bo'lishi mumkin. Qaysi millat vakilidan bo'lishidan qat'iy nazar, diniy e'tiqodi va til e'tiqodi o'ziga biriktirilgan holat bo'ladi. Shuning uchun bolalarga ham biz aytamiz, bu yerda millat ajratish yoki tillarni buzish degan savol bo'lmaydi. Asosiy yetuk mutaxassis bo'lib chiqish kerak degan loyiha qo'yganmiz. Shu g'oya bo'yicha asosiy ishlaymiz. Biz ularni navbarot balkim kerak bo'lsa o'sha pushtun millatidagi vakilini tilini bilmaydigan o'zbeklar kelsa pushtun tilini o'rgan sifatda o'rgan. Kerasi o'zbek tilini sen yordam berdi, ko'proq o'zbek tilini o'rgandi yoki tojiklar tojik tilini o'rganishinga imkoniyat darajasini ochishga yaratiladigan markazda qo'shimcha to'garaklarni tashkil qilib qo'yganmiz. Har birta bolani qo'shimcha ravishda darsdan tashqari ma'lum bir qiziqishidan kelib chiqqan holda sohalarga bolalarni ajratib, o'shanda to'garaklarni tashkil qilish kerak degan loyiha qilamiz. Hozir mana bu yerda shunday xulosadan keyin mana shu yerda markazimizda iqtidorli talabalari respublika miqyosida, xalqaro miqyosda o'tkazilgan tadbirlar, uchrashuvlar, kechalarda bolalarimiz chop etilgan she'rlari, maqollari, bularni yig'ib, hozir bizda bor yo'q 250 ta bola o'qib ketgan bo'lsa, 500 dan oshiq maqolamiz bor. Bu nafaqat Surxondaryo viloyatida, mana Sharqshunoslik universitetida, Buxoroda o'tkazilgan bu loyihalarni qilib beryapmiz. Bu yerda Slovakiya davlatining elchisi tashrif buyurdi, Germaniyaning elchisi tashrif buyurdi, Afg'onistonning elchisi, Hindistonning elchisi, Xitoyning elchisi, bular kelib tashrif berganda faqat tashrif buyurishmayaptida, o'zlari bir kitob qilaylik, bitta kichkinagina bir xonacha qilaylik. Ya'ni o'sha davlatning iqtisodiyoti, sanoati rivojlanish bo'yicha biz nima qilishimiz mumkin degan loyiha qilish mumkin bo'ladi. Keyin bu yerda yana bir narsani ko'rsatishimiz mumkin. Markazda qo'shimcha mamlakatshunoslik degan to'garak bor. Mana Faryob viloyati, mana Balx viloyati, mana Samangon viloyati, yoki mana Qobul viloyati, yoki Xirot viloyati. Har bir viloyat bo'yicha maxsus bir kichkinagina to'garakda bolalarni prezentatsiyasini qilyapsiz. Masalan, prezentatsiya Samangon bu vatanni sevishga, vatanda faqat o'zbek tili o'qituvchisi emas, temir yo'li o'qituvchisi emas, ishchisi emas, balki vatanda nima bor? Foydali qazilmasida nima bor? Qishloq xo'jaligida nima bor? Qanday universiteti bor? Qanday tog' kon sanoati bor? Shunday, mana qarang, Samangonda Taxtiruston buddaviylik yodgorlik kompleksi bor. Ya'ni o'sha davridagi mana markazdagi hududlar yoki universiteti yoki maktablarda o'qish tizimi qanday shakllanganligi, buni hammasini bolalar ko'ra, bu tabiati, mana qishloq xo'jaligi, bu yerda mevachalar, anor boshqa hozir bu ko'mir sanoatini rivojlantirish yoki sport bilan imkoniyatlar. Ya'ni Afg'onistonda ham bilasizmi, hamma tasavvur qiladi Afg'oniston deganda faqat ko'proq giyohvand modda sotish mumkin bo'lgan yoki terroristik akt bilan shug'ullanish mumkin bo'lgan yoki boshqa qilar. Yo'q, bular faqat ijobiy xislatlarni ham bir ochib ko'raylik. Biz ham nimandir ko'rsatishimiz mumkinmi degan xulosani biz olib olganmiz. Asosiy bilim olishayotganida o'zbekistonlik mutaxassislar deyapsiz, o'zbek tilida dars beriladi, to'g'rimi? Shunday. Yo'q, o'zbek tili rus tili, temir yo'limga rus tili o'tadi. Ha. Lekin ular o'sha tilni o'rganib olgunicha ham qandaydir bir muddat bormi? Albatta, o'sha o'zbek tilida millati o'zbek bo'lgan taqdirda ham biz ularni kamida 15 kunlik, 20 kunlik alohida o'quv kursi o'tkazamiz. Chunki ular dari alifbosidan keladi.
biz ularni lotin alfabetiga o'tkazishimiz kerak. Uni o'zbek tilidagi sintaks so'zlarni bularni o'rganib olishin kamida 20 kun 25 kun vaqt o'tadi. Uni tayyorlab olib yetadi. Yo'q, harakati, iqtidori kim bular bilasizmi? Soat 1 gacha dars o'qiydi, birdan keyin bemalol yotoqxonada yoki o'quv binolarida qaysi to'garaklarda qatnashish imkoniyatlari bo'ladi. Keyin mana bizni vazirligimizga rahmat, har bir fan bo'yicha mana shunday yangi kitoblar olib kelganmiz. Kitoblarda eng qiziq joyi darsliklar grif asosida mana 2020-2021 yil. Bu degani bemalol oxirgi versiyada kitoblarni bugun foydalanamiz, o'qiymiz va ertaga yaxshi mutaxassis bo'lib chiqishga harakat qilamiz. Yoshlar kutubxonasiga ta'sis etilgan kitobxonlik tanlovida mana shu grif asosida 100 ta kitobni o'qigan odam bemalol Spark maoshini olish mumkin. Ya'ni kitobxonlik tanlovining g'olibiga shu kitobni hammasini olib kelib qo'yganmiz. Bolalar hozir shunday o'qiyapti. Nima uchun o'zbek bolalari, o'zbek yoshlari Spark minib ketadi? Siz bu kitobni o'qib chiqmaysiz deb. Xudo xolasa harakat qilyapmiz. Shu afg'onlardan ham bitta ikkita shogirdlardan nasib bo'lsa shunaqa Spark mashinani yuyib borishgan bola harakatlar. Shunda kitob qolimchi bo'ladi. Eng avvalambor bu kitob bilim kallada qoladi, miyada qoladi. Uni dunyo qarashi kengayishin imkoniyatlar bo'ladi. Bugun badiiy adabiyot kerakmi, ta'lim yo'nalishi bo'yicha mutaxassislar kerakmi, barcha sohalar bo'yicha yetarli kitoblar bor. Yana qaysi kitoblarni talab qilsa, o'sha kitoblarni ham chaqirib olib keltirib olamiz. Slovakiya davlatini elchilari Borigan janob oliylari bizga 10,000 euro, ya'ni markazni rivojlantirish uchun 10,000 euro sovg'a qildi. O'sha pulini beg'araz yordam biz tipografiya qildik. O'sha tipografiya qilishdan maqsad bolaning qo'liga adabiyotlarni yana qo'shimcha tezlikda chiqarish mumkin bo'lgan adabiyotlar chiqaramiz. Mana shu necha muddat tayyorlanadi? Самокнига печатается 3 минуты, а партия книг в составе 50 книг где-то за 10 минут. Mana bu mini tipografiya uchun tayyorlaymiz, yaxshi tomoni. Keyin eng qizig'i, bu yerda pechat grif ham qo'yganmiz, bepul. Bola uchun sotuv yo'q. Ya'ni talaba uchun tayyor ilmiy materialni o'zingiz chop etasiz. Keyin bu kitobni uyga ketadi. Bolaga shunday qilganmiz, chunki davlat, ya'ni u davlat biz uchun beg'araz yordam qilyapti, biz ham Afg'oniston talabalarimizga, shogirdlarimizga ularga bo'lgan imkoniyatni beramiz.
sen namını işlesen uzunlaşır canına kaçın. Dedim sen kadar yokum, yani sen özümde karakterini bir köstan. Yani bu Boysun Bahar'ın farklı festivali konuları sanlaştı. Sözleri, mikrofonları, bulaşmaları, bu şey gerilerini kılıyor. Ki, bana bu İslam'ın Afganistan'ı bilmemiz. Ki, Hindistan'ın ilişkilerine gayetim. Şunu tayarla birsek, Afganistan'ı bilmem, tüm interasını koyun. Siz şunu çıkartıp yoldan kılarsınız, hiç kanılmazlar. Bu kadar bir yer. Bu mahşet. Hatta bakken de ürününü mahkelerinden doyumda okuyorlar. Şimdi kursa bulaşmaların yorumlar. Mesela kursa bulaşmaların yorumlar. Bu ana bu mazar şartlar yani iyi kızılı bunu katın zaman tabi ediyor. Bu bir de yapmamız. Avonsun keçer, bugün bu, irtik. Keçerse de bugün yıkılarmız. İrtik yazarız. Mesela... O'zbekiston janubidan, Surxondaryo viloyatidan maxsus dasturlarimizni Amerika ovozi sahifa va kanallarida tomosha qiling. Oldinda hali Qashqadaryo, Samarqand va Jizzax viloyatlarida ham bo'lamiz. Termizdan men Navbahor Imomova. Amerika ovozi.